Sizni ham qoningiz quyuqmi, давление ngiz oshadimi, boshingiz ko'p og'rib, yuragingizda ham bezovtalik bo'lyaptimi? Unda bu retsept siz uchun, yaqinroq keling. 3 ta limonni ichida shunaqa danalardan tozalab olamiz va 3 ta чеснок ham. Bu nima uchun kerak? Qonni suyultiradi. Organizmda qon quyuq bo'lsa, hamma kasalliklar kelib chiqish boshlaydi: infarkt, insult, undan tashqari давление. Buni man oyijonga tayyorlab beryapman hozir bu retseptni. Albatta, sizlar ham tayyorlab beringlar uydagilar, kimdirda shu muammo bo'lsa, agar o'zinglarda bo'lsa, o'zinglar. Buni tayyorlayotganda shunaqa tozalab olgandan keyin blender yoki chopperdan chiqarib olasizlar va 2 litrli bankaga solib, ustidan без gaz suv quyasizlar va 2 kunga ustini ishlab, muzdek joyga olib qo'yish kerak va uchinchi kundan har kuni kechki payt yotishdan oldin 50 milligrammdan ichilarkan. Va undan tashqari, agar oshqozonda kasali bor, gastriti borlar bo'lsa, to'q qoringa ichish kerak ekan. Video yoqqan bo'lsa, layk bosib, o'zinglarni fikringlarni qoldiringlar, qizlar.